Odamlar nima deydi? O'zingni bosib ol, hammaga o'xsha. Yig'ishtir qanaqa muzika, qanaqa san'at, muhimroq hammadan o'qishing. Odamlar nima deydi? Katta bo'lib qolding-ku, qachonga to'y endi, qanaqa ish, karyerangni qo'y endi, shu yoshda ham endi qanaqa o'yin bu, ey? Yig'ishtir tepishni kopdi, qanaqa futbolist ishingni top davay. Qanaqa boks, qanaqa kurash, shunchasi chempion bo'lib qopdimi? Odamlar nima deydi? Bu yil ham bolasi o'qishdan qopdimi? Senga shuncha umrimni yo'qotib, natijasiga men shuni topdimmi? Odamlar nima deydi? Indama, gapirma, ko'tarma boshni. Qatdan bo'lsa ham topish kerak to'yga. Nima deydi qo'ni qo'shni, zo'r qil oshni. Odamlar nima deydi? Tengdoshmi? Kelin qilmayman sinfdoshni. Odamlar nima deydi? Qilma ko'z yoshlar, qizim joyingda qolgin toshda. Indama, gapirma, ursa, ichsa o'tib ketadi. Hali sevadi, vaqt o'tadi. Farzand bo'lgandan keyin o'zgaradi. Qaytib kelma qizim, gap so'zlar kerak emas. Nima deysan endi, hayot shundaydi. Joningga qasd, nima qilganing bu? Odamlar nima deydi? Odamlar nima desa desin, yashaylik. Chin dildan kulib, samimiy gaplashaylik. Odamlar nima desa desin, tashlaylik. Qo'rqishni, o'ylashni, yashashni boshlaylik. Odamlar nima desa desin, yashaylik. Chin dildan kulib, samimiy gaplashaylik. Odamlar nima desa desin, tashlaylik. Qo'rqishni, o'ylashni, yashashni boshlaylik. Odamlar nima deganida, yaqinlar xuddi beganadek. Ishing bu o'yin, jiddiy emassan, qo'llab-quvvatlagan kamida. Odamlar nima deganida, axir ular biladiganida. Sen o'zing yo'lingni izlab qiynalasan, badbaxt qiladi yanada. Lekin menga farqi yo'q, biz tomondan ham chiqqan bu yosh. Ko'rsatmasdan ko'zlarda yosh, yiqilsang tepadiganlar tayyor. Har kuni top motivatsiya tur, yomg'ir ostida taksi tut, metro, institut, stipendiya ko'p. Hammasi bo'ladi good, yurakda bo'lsa orzu. Barcha gap so'zlar ortda qolar, unga yetganda bizum o'zgaradi mavzu. Erishganda o'shanda odamlar nima degandi, endi muhim emas u, endi muhim emas u. Odamlar nima deydi? Hayotingni ulardan uzoqda qur. Odamlar nima deydi? Ko'p o'ylasang demak bo'ladi haq u. Odamlar nima deydi? Deb o'ylasang yashamaganing ma'qul. Odamlar har doim nimadir deydi. Sen bu gaplarga bo'l ma'qul. Odamlar nima desa desin, yashaylik. Chin dildan kulib, samimiy gaplashaylik. Odamlar nima desa desin, tashlaylik. Qo'rqishni, o'ylashni, yashashni boshlaylik. Odamlar nima desa desin, yashaylik.